O bolalar. Kino ko'rasizlar? Ketib qolish yo'q a? Bugun sizlarga Yandexda qanaqa qilib ko'p pul ishlash taktikasini o'rgataman. Iltimos, sekinroq gapirsangiz, yozib olay. Ko'tarinki kayfiyatda manga o'xshab ishni vohli boshlaymiz. Avvalambor mashinani mehr bilan yuvib chiqamiz. Birinchi savol. Albatta, to'g'ri. Miyani ozgina charxlab olib, mashina yuvishda davom etamiz. Ana, mashinamiz ham tayyor. Endi o'zimizni tayyorlaymiz. Hamma rezinkalarni ko'tarib ishni boshlaymiz. Let's go. Yo'q, olg'a. Ko'rib turganingizdek, Yandexda ko'p pul topishning iloji yo'q. E'tibor uchun rahmat, sog' bo'linglar. Olgan kinoyini birov bir tinga olmaydi. Bu yoqqa kelib olib oltigachilik qilasan.